O'r, san bu yoqqa yurda. Bu yoqqa kelgin. Eshikda yo'q. Sanga ikki og'iz gapim bor. U menga qarada, o'rtoqlarim oldida sharmanda qilding. U bitta gapdan qolsak bo'ladi-ku, ha? Yer yorilmadi, yer tagiga kirib ketmadim. Bir og'iz og'zingni qilib tursang bo'ladi-ku, ha? Shuncha gapni kimga gapirdim? Devorga gapirdimmi? O, bu yoqqa kel. Qani san, bu yoqqa kel. Biz tashiyman. Hozir sani bor-ku. U. Oyijon. O'g'lim, tinchlikmi? Kelinni o'ldirmoqchimisan? Ha, oyi, o'g'lingiz mani o'ldirmoqchilar. Ja, unchalik o'ldirmoqchi emasman. O, bu ham birovni bolasi, senga ishonib berishgan. Ha, oyijon, buningiz bor-ku. Men gapirganda pista. Bu ham birovni dilbandi, yalab yulqab katta qilishgan, oq yuvib, oq tarashgan. Oyi, siz ham mani eshiting. Oyi, oyi, nima oyi? Oyi deb umr yeyirgansanda, gapir. Oyi, buningizchi? Ana kontraktiga deb berilgan pulni olib, universamga borib, hammasiga lotereya o'ynab ketdi. Kamiga 10 million qarz. Kalmışken bir güneş parlar bazen. Oyijon, o'g'lingiz mani o'ldirmoqchilar. Kelin, o'g'lim emas. Endi o'zim sizni imichimida urib o'ldiraman. Oyijon, срочный gap borda. O'sha gapi men gapirganda jim turing. A bu ham birovni bolasi. Oyijon, A buni ham oq yuvib oq tarashgan, yalab yulqab katta qilishgan. Bu ham birovni dilbandi. Voy, oyijon, mani ham eshiting. Muncha oyjon oyjon dedingiz. Nima deysiz, gapiring. O'g'lingizchi dadajonni mashinalarini yaxshilab urib olganlar. Bir haftadan beri ustaxonada yotibdi. Hali hech kimga aytmaganlar. Nima? Oyijon, tushuntirib beraman. Siz mani eshiting. Men ham birovni bolasiman. Man gapiraman a. A dadayam birovning bachasi, oq yuvib oq tarashgan, yalab yulqab katta qilishgan. U ham birovni dilbandi. Boyagina mani ham yalab yulqab katta qilishganda. Oyi, mani ham eshiting. Dadangni shuncha qilgan mehnatini ko'ku chiqdingmi? Endi aytmasam bo'lmaydi. Dadam viloyatga komandirovkaga ketdim deb o'rtoqlari bilan dachaga ketishdi. Sizni aldashdi. Oyi, boshqa форточка topolmadim. Nima? Hozir kunini ko'rsataman. Kelin, telefonni bering. Mana oyijon. Oyi, qo'ying, dadam ham birovni bolasi. Hozir o'sha bola o'ladi. Ha, dadamni ham oq yuvib oq tarashgan. Hozir oqqini chiqaraman.